Assalomu alaykum, pazanda o'z kanalimizga xush kelibsiz. Bugun yana bir juda ham mazali chiqadigan qiymali non yoki qiymali patir tayyorlaymiz. Qiymasi uchun tovuq go'shti, piyoz va ko'katlarni maydalab to'g'rab olamiz. Men tovuq go'shtidan foydalandim, mol go'shtidan yoki qiymadan foydalansangiz ham bo'ladi. Hamma masalliqlarni bitta idishga solamiz. Endi tabga ko'ra tuz, murch va kashnich urug'i, zira, xohlagan ziravorlardan sosiy bo'ladi. Qiymani yaxshilab aralashtiramiz. Xayana ozroq o'simlik yog'i ham qo'shib yuboramiz. Yana yaxshilab aralashtirib qiymani chetroqqa olib qo'yamiz. Bizga yana oshirma hamir kerak bo'ladi. Xohlagan oshirma hamirdan foydalanishingiz mumkin. Men bu retseptni tayyorlayotganimda non uchun hamir qilgandim. Mana shu jarayonda aynan shu retseptni ko'rsatib o'tishni xohladim. Mana endi xamirni biroz yoyib o'rtasiga tayyorlab olgan qiymani qo'yamiz. Xamir chetlarini bir-biriga tutashtirib yopamiz. Mahkamlab berkitinglar, ochiq joy qolmasin. Endi pergament qog'oz ustiga qo'yib olib, qo'limizda katta qilib yoyib olamiz. Mana endi buni ustiga oddiy sut surtsamiz, xohlasangiz tuxum yoki tuxum sarig'i surtishingiz ham mumkin. Lekin oddiy sut surtsak ham bo'ladi. Sedana yoki kunjut sepamiz. Endi esa qoshiq yoki shunga o'xshash biror narsa yordamida patirning ustiga teshikchalar qilib chiqamiz. Bu chekichni o'rnida bosadi, lekin oddiy chekich ishlatishni tavsiya qilmayman. Xamirimiz teshilib qolishi mumkin. Endi buni duxovkada qizartirib, yarim soat davomida pishirib olamiz. Bu arada esa sous tayyorlashimiz kerak. Saryogni eritib olamiz. O'simlik yoki zaytun yog'i qo'shamiz. Maydalangan chesnok, maydalangan ko'katlar solamiz. Limon suvi ham qo'shib yuboramiz. Tabga ko'ra tuz, murch solamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Bu sousimiz patirga juda ham mazali, pikantli maza beradi. Aynan mana shu sous bilan patirimiz yana ham shirin chiqadi. Mana patir pishdi. Endi patirimiz issiqligida, qaynoqligida tayyorlab olgan sousni surtib chiqamiz. Hidini tasvirlab bera olmayman, juda ham xushbo'y hid chiqadi. Bo'lib, dasturxonga issiqligida tortsak bo'ladi. O'zi ko'rinishi ham qanchalik mazali bo'lganini aytib turibdi deb o'ylayman. Juda ham xushbo'y, juda ham mazali ta'm og'zingizda qoladigan patir. To'g'rilarga tayyorlasanglar ham uyaltirib qo'ymaydi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Yoqimli ishtaha, keyingi videolarda görüşkünce salomat bo'linglar.